hammaga salom do'stlar sizlar bilan yana mistr abdullayev mister abdullayev youtube kanaliga xush kelibsizlar bugun sizlar bilan ielts speaking haqida gaplashamiz eng boshidan ya'ni noldan ho'p ielts speaking qanday bo'ladi va u nimalarga qarab baholanadi ielts speaking bu siz va imtihon oluvchi o'rtasida o'n o'n besh daqiqa davom etadigan suhbat va u uch qismdan iborat birinchi qismi tanishtiruv qismi bo'lib to'rt besh daqiqa davom etadi imtihon oluvchi bu qismda sizdan ismingizni aytishi ismingizni aytishingizni so'raydi va pasportingizni ko'rsatishingizni so'raydi siz o'zingizni tanishtirib bo'lganingizdan keyin sizdan umumiy mavzular ya'ni o'qishlaringiz ishingiz do'stlaringiz oilangiz yashash shahringiz yoki qiziqishlaringiz haqida siz bilan tanishish uchun savollar so'raladi hop misol uchun good morning my name is john smith Could you tell me your full name please? It's Mrs. Okay Mr Abdullah, can I see your identification please? Shasta Okay now in this part I'm going to ask you some questions about yourself. Let's talk about your family. Do you have a big family? bunday savollarga qanday qilib javob berish haqida keyingi videolarimizda gaplashamiz yuqoridagi jarayonni ko'rdik va birinchi qismda nimalar sodir bo'lishi haqida bilib oldik ana endi ikkinchi qism ikkinchi qismda sizga ichida biror bir mavzu yozilgan yani, kichikroq varoq beriladi va e, ideyalaringizni yozib olgan qo'shimcha qog'oz ham beriladi misol uchun mana bunaqa mavzu e, bu mavzularga qanday javob berish kerakligi e, haqida keyingi videolarimizda gaplashamiz demak siz mavzuni qabul qilib oldingiz endi sizga bir daqiqa tayyorgarlik ko'rish uchun bir daqiqa vaqt beradi bu vaqt tugaganda imtihon oluvchi o'zi sizni endi gapirishni boshlang deb ogohlantiradi ya'ni shunaqa deydi faqat o'zbek tilida de aytadi demak endi siz keyingi ikki minut davomida ikki daqiqa davomida ushbu sizga berilgan mavzu yuzasidan to'xtamasdan gapirishingizga to'g'ri keladi ikki daqiqa tugagandan keyin esa imtihon oluvchi o'zi sizni to'xtatadi hatto gaplaringiz tugamagan bo'lsa ham ho'p bu ikkinchi qismda imtihon oluvchi sizga hech qanaqa savol bermasdan faqat sizni eshitadi bundan so'ng siz gapirib bo'lganingizdan so'ng uchinchi qismga o'tib ketiladi uchinchi qism muhokama qismi bo'lib siz va imtihon oluvchi o'rtasida savol javob bo'ladi va bu savol javoblar ya'ni savollar ikkinchi qismda gapirgan mavzuingizga bog'liq shunga doir savollar bo'ladi demak iel speaking qanday bo'lishi haqida biz hozir bilib oldik ana endi keyingi videolarimizda nimaga qarab baholanadi va bu savollarga qanday javob berish kerakligi haqida gaplashamiz kanalimizga a'zo bo'lib ushbu videoga layk like bosib qo'ying hammaga rahmat sog' bo'ling